elektrolitik dissotsiyalanish 72 test o'zbekcha to'plamda 68 test ruscha to'plamda 2 mol metall uch sulfat tuzi suvda eritildi eritmadagi tuz molekulalari va ionlari yig'indisi 9,2 mol bo'lsa metalni aniqlang metal plyus uch to'qson yettiyu ikki gram massasi metal uch sulfatini yozib olamiz uch ikki demak dissotsiyalanganda metal uch plyus ikkita uchta sulfat 2 minusga dissotsiyalanadi eritmadagi tuz molekulalari va ionlar yig'indisi to'qqizu ikki demak qanchadir tuz molekulasi dissotsiyalanmasdan qoladi bu 2, agar x molekula dissotsiyalansa 2 minus ik dissotsiyalanmasdan qoladi demak x bu dissotsiyalangan moyl 2x metal 3x anion, kation 2x anion 3 x hammasi bo'lib 2 minus ix plus ikki x plus uch ix eritmadagi tuz molekulalari mana bu tuz molekulasi metal kationi va anion. hamma ionlar va tuz molekulalari yig'indsi to'qqizu ikki to'qqizu ikki bu yerdan demak ikki plyus to'rt ik to'qqizu ikki bo'lyapti yettiyu ikki teng to'rt x degan tenglama qoladi demak x, x teng biru sakkiz biru sakkiz bu degani dissotsiyalanmasdan qolgani nol ikki slangan 1.8. metal to'qson yettiyu ikki ekan bu yerda hosil bo'ladi metal uchu olti to'qson yettiyu ikkini bo'lishim kerak uchu ga. yigirma yetti gramm bu aлюминniy алюминий a variant